Mana bu dvoyka. Kuyla alohida, juda ham tanaga yoqimli, ustidagi alohida. Buni har xil rangi bor. Qiziquvchilar uchun. Qora rangi bor. Mana ko'rsatishim mumkin. Yashili bor. Ko'rsatishim mumkin. Va ustoz keling. Haqiqatan ham Ranoxon chiroyli etdilar. Bu rangimdan ham mana garchishnik undan ham yashki, bundan ham go'zal. Xullas, bir-biridan go'zal abayalar.